Ushbu loyiha Xalq banki hamkorligida Samarqand viloyati Narpay tumani Ipak yo'li MFI 335-221 konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda sabzi ekilgan. Maydoni 10 gektar, uzunligi 100 metr, bo'yiga 125 metr. Bu yerda ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirgi ekinlar to'liq unib chiqqan. Ekinlarni yetishtirish 90 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi, tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyiha 25 ta dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon uchun o'rtacha 40 sotikdan yer maydonlari to'g'ri keladi. Loyiha samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor Narpay Agro Export Fruits biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 20 tonna, jami 200 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Mazkur ekin yig'ishtirib olingandan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turini ekish orqali yer maydonlarini daromadlarini yanada oshirib boriladi.